mana bosh miyani MRTda ko'rayotgan bo'lsangiz, men sanadim 9 ta tugun sanadim. 9 dona tugun miyani tarqalib ketgan. Yaqinda mana qabulimga bir qiziq holat bilan keldi. Bemorimiz yosh, hali 38-39 yoshdagi ayol. Bir necha yil oldin shu o'ng ko'krak sohasida qanaqadir qattiqlik paydo bo'lgani uchun mahalliy onkologlar tomonidan biopsiya qilib ko'rilgan, yaxshi ekan, zo'rsiz. Haligi bolangizni sutdan chiqarsangiz, nima qilsangiz hammasi yaxshi bo'lib ketadi, zo'r bo'lib ketadi degan. Undan keyin ayol bo'pti degan yuravergan va boyagi qattiq narsa ko'kragidagi kattalashib borgan. Kattalashib boravergan va shu kunlargacha kelib u qattiqlashib yorilib qanaqadir bir sassiq hid chiqaradigan, sassiqmi bilmadim, qanaqadir hid chiqarib, qanaqadir shilliqlar chiqaradigan, ajratadigan bo'lib qolishgan. Ular mastopatiya deb o'ylab yurgan haligacha. Lekin bukvalni 8-may kuni bemorda 2 marotaba tutqanoq xuruji, ya'ni epilepsiya xuruji bo'ladi va natijada bular nevropatologga murojaat qilgandan keyin bosh miyasi MRT qilinadi. Mana bosh miyani MRTda ko'rayotgan bo'lsangiz, men sanadim 9 ta tugun sanadim. 9 dona tugun miyani tarqalib ketgan. O'ng yarim sharida ham, chap yarim sharida ham, chakka bo'laklariga, markaziy o'rta strukturalarga, talamusga yaqin joylar, ko'ruv sohasilariga, hamma joyga, juda yaqin joylarga hammasiga tarqalib ketgan. 9 ta uzil, bu hammasi o'sha metastazlardir. Ya'ni o'sha aslida mastopatiya emas, ko'krak bezi saratoni bo'lgan va natijada u ko'krakdagi o'ziga, o'pkaga yoki boshqa a'zolarga tarqalmasdan miyaga beravergan. Sababi nimada? Ko'krak bezimiz umurtqa pog'onasiga yaqin. Limfa tugunlari, venazlar umurtqa vena chigallar bilan o'ralgan. Umurtqa kanalining ichidagi epiduralni venozli chigallar bor. Mana shu chigallar butun dunyoda bu aniqlangan. O'sha o'simtalar, o'pkadagi ko'krak qafasi, ko'krak sut bezlari sohasidagi barcha o'smalar, xavfli o'smalar mana shu vena chigallari orqali miyani ichiga kirib boradi va miyaga urug' otib, o'rnashib, miyada ham onkologik kasalliklarni, ya'ni shu metastatik miya o'simtalarini keltirib chiqaradi. Bu inson hayoti uchun o'ta xavfli. Juda katta shishlar miyani atrofidagi o'simtaning reaksiyasi tufayli katta shishlar bilan kelib chiqadi va o'sha shishlar sababli o'simtalar miyani shishirib, miyani bir muhim markazlariga ta'sir ko'rsatadi. Bosib, ezib qo'yib ishdan chiqarishi natijasida bemor kamida nogiron yoki bo'lmasam ba'zan hayotiga xavf soldirib, hayotini nobud qilishi ham mumkin. Shuning uchun barcha erkaklarimizdan ayollarimizga ko'proq e'tiborliroq bo'lishini va ularga mehrliroq bo'lishini, sog'liklarini so'rash. Yaxshimisan, zo'rmisan, ishdan kelib kiyimlarni tashlab turibman, bu yerga ovqating bormi, noning bormi, choying bormi, tuzing bormi deb turib so'rab, har xil nimalar, maslahatlar yoki bir tanbehlar berishni o'rniga yoki bo'lmasam muhabbat lahzalaridan zavq olganda birgalikda uni muammolari bilan qiziqish kerak, sog'liklari bilan aldab-suldab so'rab, bir nimadir bezovta qilsa, albatta shifokorga borish kerak. Rahmat, sog' bo'lasizlar, biz bilan aloqada bo'ling. Bundan da qiziqarli ma'lumotlarni ulashib boramiz.